Muloqot va diplomatiya doimiy tinchlikning yagona kafolatidir. Assalomu alaykum, O'zbekiston diplomatiyasiga oid xabarlar bilan ko'rsatuvimiz efirda. Xabaringiz bor, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov 18-19 iyul kunlari davlat tashrifi bilan O'zbekistonda bo'ldi. Oliy darajadagi muzokaralar doirasida O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, bu xususda qo'shma bayonot imzolandi. O'zbekiston va Qirg'izistonda kechayotgan muhim voqealarni, jumladan mamlakatlarimiz va xalqlarimiz o'rtasidagi ko'p tomonlama hamkorlik amalga oshirilayotgan qo'shma loyihalar to'g'risidagi va boshqa yangiliklarni Dunyo axborot agentligi va Kabar Qirg'iziston milliy axborot agentligi minbari vositasida xolis yoritish hamda jamoatchilikka tezkor yetkazish maqsadida Tashqi ishlar vazirligining Dunyo axborot agentligi va Kabar Qirg'iziston milliy axborot agentligi o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi bitim imzolandi. Anglaganingizdek, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining mazkur haftadagi faoliyatiga oid xabarlar bilan ko'rsatuvimizni boshlaymiz. 17 iyul kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov Yevropa ittifoqining O'zbekistondagi elchisi sifatidagi diplomatik missiyasini yakunlayotgan Charlotte Adrianni qabul qildi. Vazir elchining yillar davomida O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni rivojlantirishga qo'shgan hissasini yuqori baholadi hamda uning kelgusi faoliyatida muvaffaqiyatlar tiladi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Bahromjon Aloyev ushbu haftada Falastin elchisi Javad Muhammad Avad hamda Qatar elchisi Hasan Hamza Asad Muhammad Hoshim bilan alohida uchrashuvlar o'tkazdi. Hozir shu haqda. Alohida o'tkazilgan uchrashuvlar chog'ida O'zbekiston bilan ushbu davlatlar o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan atroflicha fikr almashildi. Iqtisodiy diplomatiyani faol rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Muzaffar Madrahimov 16 iyul kuni Kipr savdo-sanoat palatasi prezidenti Stavros Stavrou bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda iqtisodiy diplomatiyani faol rivojlantirish, savdo-sanoat palatalari o'rtasidagi hamkorlikni o'rnatish, ikki mamlakat ishbilarmon doiralari o'rtasida sheriklik aloqalarini yo'lga qo'yish masalalari muhokama qilindi. Shu nuqtai nazardan mamlakatimiz bozoriga kirishga qiziqish bildirgan Kiprning yetakchi kompaniyalaridan O'zbekistonga tashrifini tashkil etishga o'zaro tayyorlik bildirildi. Toshkent shahrida O'zbekiston va Kipr Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi davrasi bo'lib o'tdi. Delegatsiyalar ikki tomonlama munosabatlar va xalqaro tuzilmalar doirasidagi o'zaro hamkorlik masalalarini batafsil ko'rib chiqdilar hamda avval erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish jarayonini muhokama qildilar. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga muvofiq Haydarov Ilhom O'tkurovich O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari etib tayinlandi. Ilhom Haydarov ushbu lavozimga tayinlangunga qadar O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi raisi, shuningdek O'zbekistonning Ukrainadagi favqulodda va muxtor elchisi lavozimlarida ishlagan. Dasturimizni xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimizning mazkur haftadagi faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. O'zbekiston elchisi Abdusalom Xatamov Umonning Salameyer aviakompaniyasi ijrochi direktori Adrian Hamilton Mans bilan muzokara o'tkazdi. Muloqot chog'ida O'zbekiston va Umon o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri havo qatnovlarini yo'lga qo'yish istiqbollari muhokama qilindi. O'zbekiston ishbilarmon doira vakillari delegatsiyasining Polshaga safari davomida mamlakatimiz elchixonasi tomonidan Polsha Osiyo savdo palatasi bilan birgalikda yurtimizning savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy salohiyatiga bag'ishlangan davra suhbati tashkil etildi. Mamlakatimiz elchisi Amir Said Agzamxo'jayev tadbirning ochilish qismidagi nutqida o'zbek-polyak hamkorligining istiqbolli yo'nalishlari haqida so'zlab berdi va investitsiyaviy sheriklik hamda sanoat kooperatsiyasini yanada kengaytirish bo'yicha o'z takliflarini bildirdi. O'zbekiston elchisi Oybek Shahafdinov Vengriya tabiiy ofatlarga qarshi kurash milliy boshqarmasi bosh direktori o'rinbosari general-mayor Kristian Erdeli bilan muzokara o'tkazdi. O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan bu borada tajriba almashish, tadbirlarni o'tkazish bo'yicha hamkorlik shartnomasini imzolashga kelishildi.
O'zbekistonning Malayziyadagi elchisi Karomiddin Gadoyev Britaniya Malayziya instituti rahbariyati bilan uchrashuv o'tkazdi. Mazkur institut hamda Samarqand viloyati tibbiyot texnikumi negizida tibbiy uskuna va jihozlarni ta'mirlash bo'yicha muhandis mutaxassislar tayyorlaydigan qo'shma ta'lim dasturini ochishga kelishib olindi. O'zbekiston elchixonasi delegatsiyasi xizmat safari bilan Belarusning Vitebsk shahrida bo'ldi. Yurtimizning boy madaniy merosiga bag'ishlangan ko'rgazmada o'zbek xalqining boy tarixi, zamonaviy rivojlanishi, betakror madaniyati va urf-odatlari, Toshkent, Samarqand, Buxoro va Xiva kabi shaharlardagi qadimiy yodgorliklari namoyish etildi. Mamlakatimiz elchixonasi tomonidan Samo Art Academy dizaynerlik uyi bilan birgalikda tashkil etilgan Pure London 2024 xalqaro ko'rgazmasida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yengil sanoat, ipak mahsulotlari va charm sanoat sohasida mavjud investitsiya va eksport imkoniyatlariga bag'ishlangan taqdimot tashkil etildi. O'zbekiston elchisi Farrux Tursunov Ispaniyaning Universey universiteti institutsional aloqalar bo'yicha direktori Manuel Gazapo Lapaez va mazkur oliy ta'lim muassasasining Madrid shahridagi bo'linmasi direktori Said Hamid Vahdat Ahmadzoda bilan muzokara o'tkazdi. Unda mazkur universitetning mamlakatimizda filialni ochish taklifi ilgari surildi. O'zbekiston elchisi Nodirjon Turg'unov Saudiya Arabistonining Podshoh Salmon Arab tili akademiyasida tahsil olayotgan vatandosh talabalar bilan uchrashuv o'tkazdi. Tadbir yakunida o'zbekistonlik talabalar bilan doimiy muloqotni yo'lga qo'yish va yurtimizning boy tarixi hamda madaniyatini birgalikda keng targ'ib qilish to'g'risida kelishib olindi. O'zbekiston bosh konsulxonasi xodimlari Yekaterinburg shahrida bo'lib o'tgan Innoprom 14-chi xalqaro sanoat ko'rgazmasi doirasida tashkil etilgan shaharlarning kelajakdagi rivojlanishi jarayonida tarixiy, madaniy obyektlarni saqlab qolish va mavjud muammolar mavzusidagi davra suhbatida ishtirok etishdi. Mamlakatimiz bosh konsulxonasi tomonidan Rossiyaning Krasnoyarsk shahrida Qovun sayli festivali o'tkazildi va unda O'zbekistonda tarixiy obidalarni asrab-avaylash to'g'risidagi taqdimot o'tkazildi. O'zbekiston bosh konsulxonasi xodimlari Vladivostok shahrida qurilish ishlarida ishlayotgan vatandoshlar bilan uchrashdilar. Muloqot davomida O'zbekistonda kechayotgan siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy-ma'rifiy jarayonlar haqida so'zlab berildi. Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida Shanxay hamkorlik tashkiloti ommaviy axborot vositalari nuqtai nazaridan yutuqlar va imkoniyatlar mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda Tashqi ishlar vazirligi Dunyo axborot agentligi media markazi rahbari Kozim Islamov qatnashdi. U o'z nutqida O'zbekistonning tashkilot doirasidagi hamkorligiga to'xtalib, unda ommaviy axborot vositalarining ahamiyati bugungi global davrda yanada oshib borayotganini qayd etdi. Shu o'rinda tadbir ishtirokchilari Shanxay hamkorlik tashkilotining O'zbekiston raisligida bo'lib o'tgan Samarqand sammiti nihoyatda yuqori darajada o'tkazilganini alohida ta'kidlashdi. Qirg'iziston prezidentining yurtimizga tashrifi xorijiy ommaviy axborot vositalarining diqqat markazida bo'ldi. Qator xabar va maqolalar e'lon qilindi. Shuningdek, O'zbekiston hayotining turli jabhalariga oid boshqa yangiliklar ham chet el bosma va onlayn nashrlari e'tiborida bo'ldi. Ularning nomlarini qayd etib o'tamiz. Jumladan Rossiyaning Mir-24 telekanali va Sputnik axborot agentligi, Qozog'istonning Kazinform xalqaro axborot agentligi, Vengriyaning Hello Magyar yangiliklar portali, Tojikistonning Avesta axborot agentligi, Britaniyaning Eurovision Star yangiliklar portali, Qozog'istonning Infozakon elektron nashri, Yevropa geosiyosiy forumi portali, Omonning Al-Watan gazetasi, Saudiya Arabistonining An-Nahar News gazetasi, Iordaniyaning Ammon News gazetasi, Qirg'izistonning Vecherniy Bishkek gazetasi, Britaniyaning The Times of Central Asia yangiliklar portali, Ispaniyaning El Mundo Financiero elektron nashri, Isroilning Marvorit gazetasi, Malayziyaning The Star gazetasi, Buyuk Britaniyaning FDI Intelligence jurnali, Zhenmin Huabo gazetasi, Kitay va Preshe jurnallari, shuningdek, Koreyaning The Korea Post jurnalida O'zbekiston mavzusi o'rin egalladi. Bu bizning mazkur haftadagi sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.